assalomu alaykum hammaga onlayn biznes kanaliga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan birgalikda bir, bir yangi proyektni ko'rib chiqamiz kimda kim kanalimizga bu, obuna bo'lmagan bo'lsa hoziroq obuna bo'lib qo'ying obuna bo'lib qo'ygan bo'lsaiz o'rtqlar unda biz videyomizni boshlaymiz sizlar bilan bugun mana shu vibra saytiga sarmoya kiritgan holatda o'rtoqlar saytda pul ushlab borishga harakat qilamiz qayer o'rtoqlar saytda biz qanday qilib pul ushlab borishimiz mumkin birinchi navbatda saytda ro'yxatdan o'tamiz ro'yxatdan o'tish uchun mana bu yerdagi maya bo'limi bosib qoldiramiz pastroqqa tushamiz bu yerdan registratsiya tugmasini ustiga bosamiz mana bu yerga elektron pochta parol parolni takrorlaysiz va o'rta mana bu yerdagi registratsiya tugmasini ustiga bosib qoldirasiz sayt ssiлкаsi shu video ni va kommentariyasida bo'ladi man hozir o'rtoqlar o'zimni akkauntimga kirib olaman uning uchun mana bu yerdagi voйт tugmasini ustiga bosish kerak bo'ladi man o'zimni akkauntimga kirib oldim sayt o'rtala biz qanday qilib pul ishlab borishimiz mumkin mana bu yerda o'rtoqlar beshta bo'lim mavjud hozir sizlar bilan ketma ketlik bilan ko'rib chiqamiz birinchi bo'lim o'rtoqlar mana bu yerdagi doma bo'limi bu saytning главный oynasi hisoblanadi saytda o'rtoqlar mana bu viplarni sotib olib saytda biz pul ushlab borsaklar bo'ladi hozirda o'rtoqlar qaranglar bu yerda vip birning narxi sakkiz dollar turar ekan vip ikkining narxi yigirma ikki dollar turar ekan vip uchning narxi o'rtoqlar yetmish besh dollar turar ekan vip to'rtning narxi ikki yuz qirq yetti dollar turar ekan endi o'rtoqlar bular bizga har kuni qanchadan foyda olib keladi uni bilish uchun o'rtoqlar mana bu yerdagi vip pulni ustiga bosib qoldiramiz qaranglar agarda o'rtoqlar biz vip birga sarmoya qiladigan bo'lsak bizga har kuni ikki dollar yigirma bir sentdan foyda olib kelar ekan agar do to'la vip ikkiga sarmoya qiladigan bo'lsak bizga har kuni olti dollar yigirma yetti sentdan foyda olib kelishini aytmoqda общий прибыль miz uch yuz yetmish olti dollarga teng bo'lar ekan vip uchning agar sotib oladigan bo'lsak bizga har kuni yigirma ikki dollardan foyda olib kelar ekan общий priбылmiz bir ming uch yuz yigirma dollarga teng bo'lar ekan ho'p qaranglar biz hozir mana bu vip ikkiga sarmoya kiritib ko'ramiz ya'ni o'rtaqlar vip ikkining narxi yigirma ikki dollar turar ekan sarmoya kiritish uchun nima qilish kerak mana bu yerdagi maya bo'limini ustiga bosib qoldiramiz men tugmasini ustiga bosamiz bu yerdan o'rtaqlar pe tugmasini ustiga bosamiz bizda to'rtta yo'nalish bor trx bmb ters yigirma uzt va be yigirma udt biz hozir o'rtaqlar mana bu ters yigirma uddan sarmoya kiritamiz hop ustiga bir marta bosib qoldiramiz xohlasanglar o'rtaqlar mana buni skaner qilib tashlasanglar bo'ladi xohlasanglar o'rtaqlar mana bu adresga tashlasanglar bo'ladi mana bu adresni hozir sоrаnь qilib olamiz копировать tugmasini ustiga bosib qoldiramiz hop успешно скопировать bo'ldi endi hamyonimizga o'tamiz ya'ni o'rtoqlar biz hozir bidget hamyonimizdan pul tashlaymiz bu yerdan o'rtaqlar snat tugmasini ustiga bosib qoldiramiz hozir o'rtoqlar videoni diqqat bilan ko'ringlar bu yerdan usdtni tanlaymiz ho'p ustiga bir marta bosamiz bu yerdan onlayn vod tugmasini ustiga bosib qoldiramiz qaranglar o'rtoqlar mana bu yerda ahamiyatliroq bo'linglar smart chain emas bizga ustiga bir marta bosamiz bizga trs yigirma tron kerak ustiga bir marta bosib qoldiramiz bu yerga boyagi saram qilib olgan adresimizni kiritamiz ho'p stavitni bosamiz bu yerdan ruxsat beramiz xo'p endi o'rtoqlar saytga bir qaytamiz bosh o'rtag tliga ho'p endi yana hamyonimizga qaytamiz to'g'ri mana bu yerga qancha kiritmoqchi bo'lgan summamizni yozishimiz kerak biz hozir o'rtoqlar vip ikkiga sarmoya qilmoqdamiz ya'ni o'rtala yigirma ikki dollar yozamiz qaranglar yigirma bir dollar bo'lib qoldi yigirma e, uch yozamiz yigirma ikki dollar mana e, to'g'ri bo'ldi bu yerdan сnяt tugmasini ustiga bosib qoldiramiz hop ustiga bir marta bosdik hozirda bizni обновлени mana o'rtoqlar tekshirimoqda bu yerdan подтверждить tugmasini ustiga bosib qoldiramiz endi o'rtoqlar mana bu email mana bu parollarni hozir man kiritib olaman hop o'rtoqlar заявка на вывод отправление уже pullarimiz chiqib ketdi ko'rib turganingizdek endi nima qilamiz saytga qaytamiz hop saytga qaytib mana bu yerdagi пополнение shot завершение tugmasini ustiga bosib qoldiramiz ustiga bir marta bosamiz пополнение shot завершение o'rtoqlar уже hozir обновление bo'ldi hop bir marta chiqsaklar hoziroq kutamiz ya'ni 'rtoqlar bizni pulimiz hozirga hozirda hamyonimizga yetib kelishi kerak ya'ni o'rtalar hozir hamyonimizdan pul chiqib ketdi degan sms keladi va o'rtalar bizni pullarimizni автоmaтичеski mana shu hamyonimizga ya'ni hozirgi tashlagan hamyonimizga tushirib beradi o'rtalar ozroq vaqt o'tadi ya'ni o'rtalar bir minut yoki uch minutgacha pullarimizni hamyonimizga tushirib beradi ozroq o'rtalar kutib turamiz pullarimiz kelib tushishi bilan videoni qayta davom ettiraman ko'rib turganingizdek o'rtoqlar mana bu yerga итогий balans degan joyiga yigirma ikki dollar pulimiz yetib keldi qaranglar endi biz qanday qilib vip sotib olishimiz mumkin ko'rib turganingizdek ortlar vip ikki автоматически ochildi mana bu yerda vip ikki yozib qo'yibdi endi vip ustiga bir marta bosamiz qaranglar avтоматически uje vip ikki ochildi masalan hozir man vip birga sarmoya qilganimda ya'ni sakkiz dollar sarmoya qilganimda vip bir aktivni ya'ni автоматически o'zi ochilgan bo'lardi hop viplar bilan tanishdingiz o'rtoqlar endi qaranlar vip ikki bizga har kuni bittadan zadaniya beradi uni qanday bajaramiz mana bu yerdagi zadach tugmasini ustiga bosib qoldiramiz bu yerdan mana bu завершить tugmasini ustiga bosib qoldiramiz loding ortli bizda hozirda zadaniya bajarilmoqda ozroq kutamiz ko'rib turganingizdek завершение успешно bo'ldi завершенье tumasini ustiga bosanglar bajargan заданиялrimiz turadi bizga or yana yigirma ikki soatdan keyin yangi zadaniya berishini aytmoqda maya bo'limi ustiga bosib qoldiramiz bu yerdan ko'rib turganingizdek hozirda A, pul chiqarish uchun ustiga bir marta bossaylik olti dollar yigirma yetti sent pulimiz bor endi o'rtalar saytimiz qanday qilib pullarimizni chiqarib olsaklar bo'ladi pul chiqarish uchun mana bu yerdagi oтвет ustiga bosib qoldiramiz qaranglar biz ikkita yo'nalishga pul chiqarsakla bo'ladi veb yigirmaga va ters yigirmaga pul chiqarsanlar bo'ladi trs yigirmani ustiga bir marta bosib qoldiramiz mana bu yerga qancha chiqarib olmoqchi bo'lgan summamizni kiritishimiz kerak olti dollaru yigirma yetti sent kiritib olamiz adresi vivoda degan joyga biz trs sigr adresimizni kiritishimiz kerak bo'ladi uni qayerdan olamiz hozir video davomida o'rgatib o'taman birinchi navbatda biz o'zimizni hamyonimizga kirib olishimiz kerak bo'ladi bidg hamyonimizga sizlar xohlagandan olsanglar bo'ladi binanse yoki boshqa hamyonlardan bu yerdan vinesti tugmasini ustiga bosib qoldiramiz bu yerdan vinesti kriptoni ustiga bosamiz bu yerdan ut ustiga bir marta bosib qoldiramiz chiqqan mana bu yo'nalishlarni mana bu trs yigirma tron tanlaymiz ho'p chiqqan mana bu adresni saran qilib olamiz saytga qaytamiz va mana bu yerga joylashtiramiz parol degan joyiga ro'yxatdan o'tayotgan paytingizda kiritgan parolingizni bergaori kiritib o'tishingiz kerak man o'zimni parolimni kiritib bo'ldim endi mana bu yerdagi подтверждетие tugmasini ustiga bosib qoldiramiz ozinroq kutib turamiz stress vi успешно pullarimiz chiqib ketdi o'rtoqlar sayt uzog'i ikki minuta uch minutda bizni pullarimizni yuz foiz to'lab beradi keyingi bo'lim orta mana bu yerdagi финансовый записьni bosamiz ko'rib turganingizdek boya biz yigirma ikki saytga sarmoya kiritdik счет ustiga bossanglar olti dollar yigirma yigirma yetti sent saytdan chiqarib oldik har kuni o'rtala biz olti dollaru yigirma yetti sentdan pul ushlab turar ekanmiz xo'p o'rtaqlar sayt uzog'i pullarimizni ikki minuta uch minutda bizni pullarimizni yuz foiz to'lab beradi kelinglar o'rtoqlar pullarimiz kelib tushishi bilan videoni qayta davom ettiraman saytdan chiqargan pullarimiz hamyonimizga yetib keldi hamyonimizni tekshiramiz bilet hamyonimizga kiramiz bir marta yangilaymiz pastroqqa tushsaylik mana birsa ustiga bir marta bosib qoldiramiz hop ozroq kutamiz o'rtoqlar saytdan olti dollar yigirma yetti sent chiqargandik oradan o'rtiqlar o'ttiz soniya o'tdi ut, yoki o'tmadi bizni pullarimizni hamyonimizga yuz foiz to'lab berdi sayt o'rtoqlar hozirda yuz foiz pul to'lab kelmoqda saytga o'tib bemalol pul ushlab borishingiz mumkin saytga ki pul kiritish pul chiqarish vip sotib olish zadani barcha hammasi tushunarli bo'lsa man sayt silkasini va komentariyada qoldiraman bemalol saytga o'tib pul ishlab borishingiz mumkin